assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz obunachilarimiz bugun biz sizlar uchun qopda qanday qilib kartoshka yetishtirish jarayonini bosqichma bosqich ko'rsatishni biz maqsad qilib qo'ydik e, bizni e'tibor berib kuzating do'stlar mana bugun ravshanbek akamiz bilan birgalikda shu jarayonni sizlarni e'tiborlaringizga havola etamiz mana do'stlar oldin sizlar uchun mana biogomsdan e, foydalangan holatlarimizni kuzatib o'tishlaringni tavsiya qilamiz mana bu gullarimizga albatta biz biogomus berganmiz mana archalarimizga biogomus berib bu yerlarga o'tkazganmiz bu yerlar tagi shag'al shag'alligi bo'lganligi sababli biz shu biogomuslardan foydalanganmiz mana bu gazonlarimizga ham biogomus berib sizlarni e'tiborlaringizga havola etamiz bizni kuzatishda davom eting kanalda mehmonlar bo'lsa подписаться tugmasi bor obuna tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'ling mana bugun qirq to'qqizinchi bolalar bog'chasida bu ishni olib boryapmiz o'zim shu bog'chada ishlayman maktabgacha ta'lim tashkilotida hozir biz qopga qanday ekish jarayonini sizlarni e'tiborlaringizga havola etamiz mana ko'rishimiz mumkin mana bunday oddiy tuproq yaqinroq o oddiy tuproq mana mana shu oddiy tuproqqa mana bu biogomusimizni qo'shamiz mana biogomus mana shu biogomus toza biogomusimizni qo'shamiz bir qopga ikki kilogramdan biogomus qo'shsak bo'laveradi bir kilogramm yo ikki kilogram xullas o'n kilo tuproqqa bir kilo biogomus qo'shsak bunda apelka ham shart emas boshqa nimalar ham shart emas bu jarayonlarni sizlarga e'tiborlaringizga havola etamiz marhamat bizni kuzating mana azizlar mana bunday holatda to'plab oldik endi buni aralashtiramiz ravshanbek akamiz mana birgalikda xo'jalik mudirimiz bekzodjon birgalikda mana mana shunaqa ishlarni qilib yuramizda dehqonchilik mana mana bog'chada aan shuho hamma yukadi ravshan aka gullarni qanday holatini ko'ryapsiz ko'ryapsiza mana archa ekdik archalarni tagiga shaharga archa ekdik mana do'stlar tayyorlab oldik rastvorimizni xudo xohlasa mana qopimizni ko'ryapsizlar mana mana shu qopga aralashmamizni solamiz mana hech yo'q hech yo'q sakkiz kilo o'n kilo bo'lishi kerak qopda tashlangang tashlang tashlavering yana tashlang tashlang yo'q yetari yetk yana bitta bo'ldi mana mana shu holatda biogomus aralashtirilgan tuprog'imiz tayyor endilikda biz nima qilishimiz kerak mana mana bu kartoshkamiznimana ko'rsatib o'tamiz kartoshkani mana bu pindigi bu haligi niq urish deyiladi shuni bo'lib ekmasak agar biz rivojlanishi mana bu o'sib ketishi ko'p kuzatiladida aka bu kartoshkani ekkaningizda agar buni bo'lmay katta kartoshkalar bo'lmay eksangiz palagi o'sib ketadida palagi o'sgan kartoshkada hosil kam bo'ladi palagi o'smagan kartoshkani hosili yaxshi bo'ladi yirik bo'ladi o'sib ketganniki ko'p bo'lgani bilan mayda bo'ladi kilogram hisoblaganda unda arish jarayonida chiqindilar ko'p chiqadi shuning uchun bo'lib yetganda sizlarga maslahat beramiz bitta kartoshka bitta qopga mana mana bu nix urgan joyini tepaga qaratib qo'yishimiz kerak bitta qopga biz 3 donadan tashlaymiz. Mana uch donadanto'rtta bor ekan yo'q bo'ladi mana shu yetadi yetmay qolmas kartoshkakartoshka yetadik mana mana shu 2 donadan bitta donadan nimasi bo'lsa tepaga qaratib eksak kichkinasinan ham qo'shib qo'yamiz mana mana bunga bo'lishimiz kerak ekan buni chunki buni ko'zi ko'p mana bo'ldik endi biz buni ustini yupqa holatda ko'mamiz mana yana buni bunisiga iloji boricha chekkaga chiqarib yubormaslik kerak chunki chekkada mana bu kartoshkamizni asosiy urug'i chekkada qolmaslig kerak bu asosan namda turishi kerak namlik saqlanib turishi kerak chekkada qolib ketsa e, kartoshkamizga tuganaklariga ziyon yetkazishi kuzatilgan shuning uchun aziz do'stlar e'tiborli bo'lamiz mana uchta to'rttadan qo'yamiz e, buni yo'q bo'ladi biogomusda shunday bu, bor narsa borki bunda o'zida qizdirish xususiyatlari bor o'zida mikro makro elementlar yetarli bo'lganligi uchun bunga oshiqcha mehnat talab qilmaydi mana shunday ikkinchi qopimiz tayyor. Hozir lekamiz yo'q ekan mana bunday qilib akamizdan iltimos qildik mana shunday qilib suv quyilyapti mana yaxshilab quyib qo'yvering Ha, yaxshi mana mana shunchalik buni namligidan e'tibor berib turamiz namligiga mana yaxshi qaytarib qu'yib qo'yaveringan sizlarga mana shu kattalarga ko'proq qo'yaveringana shu katta qoplarhu mana shu jarayonlarni vaqti vaqti bilan sizlarga ko'rsatib o'tamiz mana hurmatli obunachilarimiz bir narsani e, yodda tutishimiz kerak nima uchun bu bog'chada bu ishni qilyapmiz yurtimizda bir elimizda bir maqol bor qush uyasida ko'rganini qiladi biz mana shu ishlarimizni shu bog'chalarda shu maktablarda tarbiya o'choqlarida qilib borsak buni yosh avlodlarimiz ko'rib borsa ozgina yerdan foydalanish haqida o'zlariga tushuncha boradi ko'plar ko'pchilik yosh bo'lgani bilan ular o'zlaricha o'zaro o'rtoqlashishadida yosh tarbiyalanuvchilarni mana shunday jarayonlar bilan ham tarbiyalab borsa kelajakda bular yerlarni uvol bo'lishiga yo'l qo'ymaydi va qanday holatda qancha hosil olish kerakligini ular miyasida hisoblab kelajak avlodimiz yaxshi tarbiya topib borishiga xizmat qilgan bo'lamiz albatta bo'sh joylaringiz bo'lsa mana shunday holatlarda sinab ko'ring albatta sinovdan o'tgan bu kartoshka ekish nafaqat kartoshka boshqa mahsulotlar ham qovun ham tarvuz ham har qanday o'simlik pomidorlar ham bu jarayonlardan o'tib kelyapti biogomusni foydasini biz ko'rsatib boryapmiz kanalimizga o'tib videolar bo'limiga o'tib ko'rsangiz albatta bizni qilayotgan natijalarimizni kuzatib borasiz like подписаться tugmalarini bosib albatta bizni qo'llab turasizlar qolgan jarayonlarni sizlarni e'tiborlaringizga havola etib boramiz